Assalomu alaykum. Xudo xolasa sotuvda apalkalarimizni tanishtirib o'tamiz. Narxlari bilan aytib o'tamiz bularni. Bu apalkalarimiz 50 taligi. Xolasa 20 dan 50 gacha ishlaydigan qilib tayyorlab beramiz. Qoziqchali varianti tirnoq deydi. Hammada har xil aytiladi. Ular listlari 2 bo'ladi. 4 ga kapalak variantli bo'ladi. Buni narxi 6 million 300 ming so'm. Qoziqli varianti. 60 lik apalkamiz ugonnikli varianti 18 metr, burchagi bilan 19 metr bo'ladi. Buni narxi 10 million so'm. 60 lik konteyner 2 listdan bo'ladi. Orqasi 7 ta kapalakli bo'ladi. Buni narxi 7 million 300 ming so'm. 90 talik apalkamiz, listlari 2-5 bo'ladi. Bunga ham qoziqchali variant bo'ladi. Mana tirnoq qo'yilgan bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa qo'yib beramiz, kimgadir qiziq bo'lmasa qo'yib bermaymiz buni. Lazerda chiqqan bo'ladi bular. Bular narxi 12 million 200 ming so'm. 1 metrlik apalkamiz bor. 12 million, 13 million 500 ming so'm ekan. 2,5 ssenaliga, bunisi 2,5 ssenaliga 6 ta profil qo'yilgani buni 14 million 500 ming so'm. 4 ga 2 qayrilgan bo'ladi bular. 80 talik apalkamiz bor bu yerda. Xudo xolasa mana sotuvda 80 talik apalkamizga xuddi shunday qoziqli varianti. Ularning narxi 12 million so'm qilib beramiz. 50 talik apalkamiz bor mana bu yerda. Oddiy variantda 7 million 500 ming so'm qilib beramiz. Listlari 208 bo'ladi. Kalodus apalkada 50 talik universal apalkamiz bor. Bularning narxi 8 million 400, 8 million 200 lik varianti bor. Zina apalkamiz bor, mishalkalarimiz bor, monolitniy stoykalarimiz bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarasizlar, chiroyli qilib beramiz sizlarga.